Xo'sh, ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan masalalar yotoqxona yo'q, umuman yotoqxona berilmayapti degan asossiz xabarlarga bularning munosabati qanday? Xo'sh, yotoqxona rostdan ham berilmayaptimi? Ijtimoiy fanlar, amal psixologiya yo'nalishi. Nechinchi kurs? 3-kurs. 3-chi kurssiz. Aha, sizga nima deb aytishdi fakultet tomonidan? Ko'ramiz, ko'rib chiqamiz. Birinchi, ikkinchi kurslar joylashgandan keyin joylashtiramiz deyishdi. Demak, yotoqxona masalasida siz uchun katta bir fojia emas, to'g'rimi? Yo, endi uni fojia deb qaramaymiz, chunki 3-chi kursimiz 2 yil turganmiz, qilib berishgan, hammasi joyida bo'lgan. Endi bu yil ham harakat qilyapmiz, berishsa yashaymiz, imkoniyatlardan kelib chiqib. Ma'muriyatni ham tushunamiz, ularni ham qoralash yoki boshqa narsa emas, shuning uchun kutyapmiz.